Assalomu alaykum, mening yaqinlarim, do'stlar, bugun podarka ko'rsatuvimizni yana bir soni bo'lib o'tadi, ya'ni Navro'z mahallasini olib kelamiz, xudo xohlasa. Shu yerda yashovchi Alloh shukramizni tavallud topgan gullar ekan. Eng avvalo o'zlarini turmush o'rtoqlari nomidan, qolaversa oila a'zolari, ota-onalari nomidan, ya'ni butun yaqinlari, farzandlari nomidan tabriklaymiz, xudo xohlasa. Ko'rib guvohi bo'laverasizlar, salomat bo'linglar. Like'lar bosishda to'xtamang, do'stlar. Odamiylik eng zo'r tuyg'u, bilaman. Oshno bo'lmay desam qayg'u ilaman. Odamiylik eng zo'r tuyg'u, bilaman. Oshno bo'lmay desam qayg'u ilaman. Yaxshilik yaxshi do'st degan davlatim ey, dadamga o'xshashni orzu qilaman. Yaxshilik yaxshi do'st degan davlatim ey, dadamga o'xshashni orzu qilaman. Dadajon, dadajon, baxtimizga sog' bo'ling har qachon. Dadajon, dadajon, baxtimizga sog' bo'ling har qachon. Babalarim, mamalarim, quvonchi xonadonim, onajonim, suyanchi go'zal singlim, ukajonim, ishonchi dadamga o'xshashni orzu qilaman. Kam bo'lsa g'animlari yo'liga, do'stlik quli cho'zib turar qo'liga. Xudo nazar qilgan o'ngu so'liga ey, dadamga o'xshashni orzu qilaman. Alloh nazar solgan o'ngu so'liga ey, dadamga o'xshashni orzu qilaman. Dadajon, dadajon, baxtimizga sog' bo'ling har qachon. Dadajon, dadajon, baxtimizga sog' bo'ling har qachon. Alloh shukrimizni tabriklab keldik. Tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. 100 yoshga kirib boring. Davlatim otam deb chiroyli to'rt yasab o'tdi. Eng avvalo aytib o'tamiz. Anar bu zikoringiz qadam bo'yam nomini tabriklayman. Qo'ljon anam nomidan. Alibeyda farzandlaringiz bor, Negina, ya'ni Alisher, G'anisherlar nomidan chiroyli shu davlatim otam deb nomlangan to'rt qabul qilasizmi, xudo xohlasa? Umringiz uzoq bo'lsin, yuzlardan o'tib bering. Albatta, Singlibeyda, Robbim sizni jannat bilan siylasin deb kutdi.
İnşallah haftayındaki canamazlarında namaz okuruz. Fazlalarımızı, ailelerimizi, turmuş ortağımızı, hatanayızı, dua kulübü terası. Hacı ata bulur. Evet. En bir çıraylı nesap o televizor indi. Bu televizoru Asun İnni, turmuş ortağımız. Şu gelin benim namadan tebrikliyimiz, Kemal'e gelin benim namadan. Kabul kalsın sindir, kalkarsa. Ömrünüz uzak olsun. Çıraylı koşuk var. Men dadamdan boyman chunki dadam bor degan qo'shiq ijro qilamiz. Farzandlarimni o'g'lan qabul qilasiz. Izlarimni izlab yurgan qadam bor. Baxtim ko'rolmagan qancha odam bor. Otasini davrida boy deganlar. Men dadamdan boyman chunki dadam bor. Izlarimni izlab yurgan qadam bor. Asosan shu singillaringiz nomidan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Endi shu sizni ko'rib turgan shu butun xalqimizga, ya'ni yaqinlaringizga, farzandlaringizga, butun oila a'zolaringizga chiroyli ichingizdagi dil istaklaringizni yetkazib qo'yasiz. Aytaring. Yaxshi günlərini görmək bizə nəsib etsin. Doğayım üçün bu normala yaxşı günlərə gələ verəcəksən. Doğayım üçün bir yaxşı qatırmaq üçün. Ömrünüz uzaq olsun. İşlərəm gəlişkən. İlahım. Fərzəndinizin namına sizə bir çıraylı qoşuq icra qalamız hazır. Daxalasa. Allah şükranımızın namından. Oğul canlarımıza çıraylı qoşuq icra qılıb bərəndiyiniz. Daxalasa. Onam kasalman demay, bolam kasalman demay, holi yomonman demay, ado bo'laman. Jon jahonim mening, ey xonim mening, so'rayapman demay, ado bo'laman. Siz qalbimning nurisiz. Bunda yaşaş boşkaca Siz dumanlar kıysangin Olmadırlar boşkaca Olan keserman dumay Olan keserman dumay Xursandmiz ki, Allah şükür. Şu ailəyizə gəlmiş. Uzaq olsun, yaxın fərzəndlərə, boş bulub oturuşluq, uzaq günlər davam etsin.
İndi hələ bizlərdən sonra qalırlar ki, çıralı oyun qoşub bizlərə qırp bərəz şu özlərimiz, həmməz özlərimiz ki, bir çıvaylədə oynat bərəz dərələr, qıraq alasa oynat bərəz dərələr. Qay çəmənlə əmbəriyə, qaysə məkan sərbəriyə, keruzə yadıb mı sənə, qaysə yanı gəvxəriyə. Dada sizni yaxshi ko'raman, buni ko'pam ayta olmayman. Dada sizni yaxshi bilaman, ko'z yoshimni ko'rsata olmayman. Kuchsizlikka yo'ymang otam, ko'ngli bo'sh deb qo'ymang otam. Qalbimdagi mehrimga so'z bersam hech ham chiday olmayman. Bu qorlari osmonim, salobati omonim, adajonim, otajonim. Bu qorlari osmonim, salobati omonim, adajonim. Dada canım, dada canım.